jara so'ragan hurmatli kuzatuvchilarimizga shu o'qituvchilar ko'chasida joylashgan xonadonimiz ijaraga beriladi. Narx navolari keladigan bo'lsa, egalar 100 dollar narx aytilyapti. Albatta, oilalilar uchun qo'yiladi, uzoq muddatga qo'yiladi 100 dollarga. Qoralar taraf o'ralgan, o'rov tayyor xonadon. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rib, egalari bilan gaplashib, uzoq muddatda ijaraga o'tirishliklari mumkin. Sizlarga xonadonimizni qisqachagina obzorini qilib berishga harakat qilamiz. Qanaqa umumiy ko'chamizning ko'rinishi. Arantirga davlat stomatologiyani olsak bo'ladi. Davlat stomatologiya oldidan kirganda sentrga yaqin joyda joylashgan. Va hovlimizning ko'rinishi. Bu tarafda ikkita xonamiz mavjud. Bu tarafda ikkita xona, bu zal, yotoqxona va alohida mehmonxonamiz mavjud. Tayyor yashashlik uchun tayyor joy, tayyor hovli. Bu joyda oshxonalarimiz ham mavjud. Bu joyda oshxonamiz. Bu joyda agarot qismimiz mavjud. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Uzoq muddatga beriladi bu joy. Oilalilar uchun ijaraga beriladi. Narx navosi 100 dollar narx aytilyapti albatta. Bo'lish narxi kelib ko'rib ma'qul kelsa ijaraga olishliklaring mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.